Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Marhamat, Abdulloh domla ma'ruzalaridan bahramand bo'ling. Bismillahirrahmanirrahim. Hammani o'ylantirgan inson toifasi borki, qaysi zamonda yashamasin, qaysi makonda yashamasin, erkak, ayol, boy, kambag'al, sog' kasal, farqsiz hammani bir xil qiziqtirgan mavzuni bahs qilyapmiz. Bu qazoi qadar, taqdir masalasi. Inson bolasi doimiy suratda kelajakda nima bo'lishligini bilishlik uni qiziqtirgan. Doim insoniyat qiziqib kelgan shu narsaga. Lekin Alloh azza va jalla bu ilmni buni o'zini huzurida qolgan ilm bo'lishini xohladi. Mahluqotlardan sir tutdi. Na ulug' bir payg'ambar, na bir muqarrab farishta taqdirda nima bitilganligini bilmaydi, magar Alloh bildirganicha biladi. Demak, biz qazo qadar masalasini o'qiyotgan edik, davom etamiz. Bandalarning amallariga e'tiqodiy jihatdan nazar. Siz bilan bizdan sodir bo'ladigan amallarni umumiy qilib o'rganadigan bo'lsak, bu amallar 3ga bo'linadi. Birinchisi, bandalarni qilayotgan hamma amallari ularning kasbi hisoblanadi. Ana shu amallarni Alloh taolo yaratib beradi. Yaxshi, yomon, barcha amallar Alloh taoloning xohishi bilan bo'ladi, ilmi bilan, qazosi, qadari bilan vujudga keladi. Birinchisi shu. Ikkinchisi, bandalarning zimmalariga yuklatilgan amallarning hammasi Alloh taolo nimani qil dedi bizga? Nimani farz, vojib qildi? Bizning zimmamizda nima ishlar bor? Mana shu zimmamizga Alloh taolo yuklagan ishlarning hammasi Allohning ilmi bilan bo'ladi, qazosi, qadari, xohishi bilan vujudga keladi. Yana yaxshi ko'rishi, roziligi bilan vujudga keladi. Demak, biz qilayotgan hamma ishimiz Allohning xohishi bilan bo'ladi. Birinchisi. Ikkinchisi, Alloh bizning zimmamizga nimani buyurgan bo'lsa qildi. Uni bajarishimiz ham Allohning ilmi bilan, qazo qadari bilan, rozi bo'lishi, yaxshi ko'rishi bilan bo'ladi. Uchinchisi, gunoh ma'siyatlarning hammasi ham Allohning xohishi bilan bo'ladi, ilmi bilan bo'ladi, taqdiri bilan vujudga keladi, lekin yaxshi ko'rishi, rizosi va buyrug'i bilan vujudga kelmaydi. Bu darslarimizni boshida aytdik. Alloh xohlamagan narsa bo'ladimi bu borliqda deganda, yo'q dedilar. Alloh gunoh ma'siyat bo'lishini xohlaydimi deilganda, yo'q dedilar. Ha, Alloh xohlamaydigan ishlar bo'lyapti-yu, gunoh ma'siyat dedik. Javob berib aytdik. Xohlash bir narsa, rozi bo'lib yaxshi ko'rishlik bir narsa. Bizdan sodir bo'layotgan savobli amallarni Alloh taolo yaxshi ko'radi, rozi bo'ladi, yaratib beraveradi. Xohlaveradi bo'lishini. Endi bizdan sodir bo'layotgan gunoh ma'siyatlarni Alloh taolo bo'lishini xohlaveradi. Lekin yaxshi ko'rmaydi, rozi bo'lmaydi, yaratib beraveradi. Tushunarli bo'ldi, shu bitta darsimizning xulosasi shu edi. Demak, hozirgi bandalarni amallarini 3 qismga bo'lib o'rgandik. Xulosasi, bu borliqda bo'layotgan har bitta ish Alloh taolaning irodasi, xohishi bilan vujudga keladi. Mana shunga iymon keltirishlik siz bilan bizga vojib bo'ladi. Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi, istaydu billah. Qul innal amra kullahu lillah. Ayting, barcha ish Allohga oiddir. Kun isidimi? Allohning xohishi. Sovudimi? Allohning xohishi. Urush bo'ldimi? Tinchlik bo'ldimi? Allohning xohishi. Sog' kasal bo'ldingizmi? Allohning xohishi. Faqat siz ana shu kasal bo'lishlikka sabab ish qilib, kasallikni so'radingiz, Alloh xolab yaratib beraverdi. Siz sog'lom bo'lishlikka sabab bo'ladigan ish qildingiz. Siz sog'ligini Alloh taolodan zakas qilib oldingiz, Alloh taolo sog'likni yaratib berdi. Ya sog'lik ham, kasallik ham Allohning xohishi bilan bo'ladi. Alloh taolo aytayaptiki, ey Muhammad alayhisalom, anovi munofiqlarga aytingki, ishlarning hammasi Allohning qo'lida. Alloh ana shu ishlarni o'zi xohlaganicha tasarruf qiladi. Qazo qadarga shubhasiz ishonishlik insonni mo'minlik martabasiga ko'taradi. Qatraman. Qazo qadarga shubhasiz iymon keltirgan kishi mo'minlik maqomiga martabasiga ko'tariladi. Mana endi qazo qadar degan so'zni ko'rib chiqamiz. Qadar. Qadar deganda yaxshilik, yomonlik, foyda, zarar, qaysi zamonda paydo bo'lish, qaysi makonda paydo bo'lish, shunga o'xshagan mahluqotlarda bo'ladigan ishlarni Alloh taolo avvaldan tayinlab qo'yganligi, avvaldan bilib qo'yganligi taqdir deyiladi. Endi qazo deganda
Alloh taolo avvaldan bilib qo'ygan narsasini amalga oshirishligi qazo deyiladi. Qadar Alloh taolo hamma narsani bilib yozib qo'yganligi qazo o'sha bilgan narsasini yuzaga chiqarishi, amalga oshirishi. Hikamul Atoyada aytiladi: "Iza aradallohu izhara fadlihi alayka, xalaqal fadla va nasabahu ilayka." Agar Alloh senga o'zini fazlini tanitishni iroda qilsa, senga fazlini berishlikni iroda qilsa, shu fazlni yaratadi va senga nisbat qilib qo'yadi. Nima degani? Masalan, bir odam chiroyli ovozi bor. Qur'onni yodladi, chiroyli ovoz bilan odamlarga tilovat qilib beradi, hamma xursand bo'ladi. Va bu ovoz va bu Qur'on Allohni shu bandaga bergan fazli bo'ladi. Alloh erkalatib qo'yibdi. Tushundingizmi? U sizniki emas. Ovozingiz unaqa chiroyli bo'lishligini siz hal qilmadingiz-da. Agar Alloh taolo senga o'zini fazlini ko'rsatishini xohlaydigan bo'lsa, ana shu savobli chiroyli amalni yaratadi-da, shuni senga nima qilib qo'yadi, nima deb berib qo'yadi. Tug'ildingiz boyning bolasi bo'lib. Otangizning davlati qo'lingizga qoldi. Nima qildingiz siz boy bo'lishligingiz uchun? Hech narsa qilmadingiz. Demak, Alloh taolo mana shu boylik degan fazilatni yaratdi, sizga berdi. Endi saxovat degan fazilatni yaratib turib, uni ham berdi-da, qarabsizki fazilatingiz to'liq bo'ldi. Shuning uchun agar bizda boshqalarda yo'q bir fazilat bo'lsa, boshqalarda yo'q bo'lgan bir solih amallar, chiroyli amallar bor bo'ladigan bo'lsa, nima deyishimiz kerak ekan? Bu Allohning fazli deyish kerak ekan. Agar shunday degan e'tiqodda tursangiz, hech qachon kibrga ham ketmaysiz, hech qachon haddingizdan ham oshib ketmaysiz va hech qachon men qildim demaysiz. Ya'ni odamlar falonchi yaxshi amallarni qiladi, solih odam deyishadimi? Demak, mana shu solih bo'lishligini Alloh yaratib, seni qo'lingga berdi. Mana endi qazo-i qadarning ma'nolari. Qadar lug'aviy jihatdan miqdor belgilamoq, taqsimlamoq degan ma'noni anglatadi. Istilohda esa al-qadaru ilmullohi ta'ala bima yakunu fi xalqihi. Qadar nima? Alloh taoloning kelajakda mahluqotlari ustida bo'ladigan narsani bilishi qadar deyiladi. Masalan, biz dunyoga keldik, ertaga nima bo'lishini bilmaymiz, lekin Alloh biladi. Mana hozir chiqamiz, oshxonaga boramiz. Nima ovqat zakat qilishimizni bilmaymiz hali. Siz chiqib nimani tanlashingizni Alloh oldindan bilib qo'yganligi. Shu qadar deyiladi. Alloh taolo azalda har bitta yaralmishni qaysi zamon va qaysi makonda dunyoga kelishini, qancha va qanday rizqlanishini azaldan tayinlab qo'ygan narsasi qadar deyiladi. Endi qazochi. Qazo lug'atda amalga oshirish, yuzaga chiqarish kabi ma'nolarni bildiradi. Istilohiy ma'nosi al-qado'u ijadullohi ta'ala ma sabaqa fi ilmihi annahu yujad. Alloh taoloning ilmida vujudga kelishi oldindan aniq bo'lgan narsani vujudga keltirish qazo deyiladi. Mana odam 70 yil yashaydi ekan deb Alloh taolo taqdir qildi va 70 yil yashatdi. Shu qazo bo'ldi. Mana odam 50 ga kirganda bir xum tilla topa oladi deb yozib qo'ydi. 50 ga kirganda topdi. Mana shu qazo. Alloh taolo bilgan ilmini amalga oshirganligi shu qazo deyilar ekan. Mana endi qazo-i qadarga iymon keltirish deganda biz nimani nazarda tutyapmiz? Mana bu narsalarga ishonsangiz, demak, qazo-i qadarga iymon keltirgan bo'lasiz. Birinchidan, Alloh taolo bandalarning hali ular qilmagan ishlarini ham avvaldan biladi. Aytdi-ki, hozir abedga nima zakat qilasiz, siz bilmaysiz, lekin Alloh biladi. Ishonasizlarmi shunga? Ikkinchisi, bandalarning qiladigan hamma amallari avvaldan Lavhul Mahfuzga bitib qo'yilgan. Mana Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratdi, jannatda shu yerda yashadi dedi, juftini yaratdi va mana bu mevani yema dedi. Alloh taolo bilarmidi Odam alayhissalom osiylik qilishini, yeb qo'yishini? Bilar edi. Agar kim bilmas edi desa, dindan chiqadi birodarlar. Iblis odamga sajda qil dedi Alloh taolo unga. Sajda qilmadi.
Alloh bilar mıdı onu sajda qilish qilmasligini? Bilar edi. Kim cennetke kim dozakke kiradı Allah avvaldan biladı bunu. Eğer dünyaya kirgizmezsen şu cenneti boladganlarda cennetke dozakı boladganlarda dozakke şunda kirgiz varsa dünyaya kirgizmezsen hiç kimge şans vermezsen şunda dozakke kirgenler neme üçün biz dozakı kirdik? Ular kaysı kımagen yaxşı amal üçün cennetke kirip getti. Biz kaysı kımagen günahımız üçün dozakke kirip gettik. Ahir bizge imkan vermedin o dese, sen dünyaya girsen şu dozakı işini kılasan dese, kayadan bilesen deydi. Bizi imanımız kamil, Allah Ta'ala bendeler neme iş kılışını avvaldan biledi. Yani şu Kur'an'da şu mazmunda ayet var. Dozakı kirgenler parverdigar, bizi kaytargin dünya hayatıge, eğer yana şu küfür masiyetge kaysek, hakikatten zalimlerden bulamız deyişadı. Lekin Allah Ta'ala etedi, senlerden anıq bilemen. Çıksın, yine şu küfürlü kılasın deydi. Salih aleyhisselam, kavmi bana bu taşını yorup içiden falan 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 sıfatke gibi oken tüyanı çıkarıp verirsin, senge iman keltiremiz deyişti. Hop, çıkarıp verdi. İman keltirişti mi? Demek şunların takdiri de cehennemi, Allah'ını balasıge layık edip yazılgen. Ve bu, bana şunu diye böyle yazılgenliği, özlerinin hizmeti. Üçüncüsü, sodir bo'lgan barcha narsalar Alloh taoloning xohishidir. Alloh xohladi, bo'ldi. Alloh xohlamadi, bo'lmadi. Yutkizib qo'ydingizmi? Demak, shuni Alloh xohlagan ekan. Bo'ldi, endi indamang endi. Jazavaga tushmang. To'rtinchisi, paydo bo'lgan barcha narsalarni Alloh taolo yaratadi. Alloh taolo hamma narsani avvaldan biladi. Geleceğe de nima bo'lishini bilishlar mümkün mü yok mu? 3 litrli bankanı içige tutudu toldurup çillede köçeği yapıp çıkıp koysanız etlemen geçene mi oladı? Yarlık etadı. Geleceğe de et yapsalar. Şunu yapsalar mı? Şunu değil ama geleceğe emez mi şu? Gelecek 5 minuten kim boladı gençler et yapsız. De eşitudiz stuk var avazda, motorda. Yüklü hülap keti yaptı şu opur bir şey ekken. Aytasiz bu Susambir'da muzluydu bu maşine deysiz. Hakikaten Susambir'e varken de padyomge çıkken de motor stok verip muzluydu. Kaya'dan bulundu sizi. Kaya'dan bildi. Akalar bu tecrübeye asaslanan, ilimge asaslananlarsa. İlim bu. Karayın, sizde az yine ilim var. Şu ilimge asaslanıp durup ette yine mebolişini aytbere alayapsız. Endi hamma ilim degasi bo'lgan Alloh taolo banda dunyoga kirmasidan avval hali g'ayb olamida turganda dunyoga kirganda nima ishlarni qilishi bilishi mumkinmi? Sizga berilgan ozgina ilim bir sutka, ikki sutka boring, bir yildan keyin nima bo'lishligini taxmin qilishingiz imkoniyatini berayotgan bo'lsa, hamma ilim degasi bo'lgan Alloh hamma narsani avvaldan bilib qo'yishi maholmi? Yo'q. Masra başımız İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh özünün fikhul akbarada şu mavzuda aytadı. Ve kana Allahu Teala aliman fil azali bil ashiyai qabla kawniha ve huve allazi qaddara al ashiya ve qadaha. Allah Teala narsalarını mavcud bo'lishlardan oldin ham azalda biluvchi edi. U narsalarga taqdir tayin qilgan va ularga hukmini joriy qilgan zotdir. وَلَا يَكُونُ فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ شَيْءٌ إِلَّا بِمَشِئَتِهِ وَعِلْمِهِ وَقَضَائِهِ وَكَتْبِهِ فِي اللَّوْحِ الْمَحْفُوظِ وَلَكِنْ كَتَبَهُ بِالْوَصْفِ لَا بِالْحُكْمِ. Dünya ve ahiretteki her bir narsa, onun hoşu, ilmi, hükümü, ölçüü, hem de lavhul mahfuzga yazgan edek boladı, lekin onu vasf bilen yazgan, buyruk bilen emas. Neme degani bu? Allah hiç nesane yaratmasından turup, eğer onlarını yaratsa, nima bo'lishligini oldindan bilgan. Ve ana şu bo'ladigan işlerini vasf qilib yozgan, hüküm qilib yozganmas. Yani Allah Azze ve Celle özünü azali, abadi ilmi bilen, barcha mahlukatlarının takdirini oldindan belgilegan, ularga hükmünü cari qilgan. Ama bu bandalar o'sha amallarni qilishga majbur degan ma'noda emas. Alloh taoloning taqdiriga yozgani, hukm bilan yozgani bor, vasf bilan yozgani bor.
Hukum bilan yozgani nima? Erkek ayol bo'lishingiz. Sizning ixtiyori yo'q. Kimning farzandi bo'lishingiz? Bu hukum bilan yozilgan. Qaysi zamonda va qaysi yurtda dunyoga kelishingiz? Bu sizning ixtiyoringizda emas. Bular hukum bilan yozilgan. Ammo sizning qiladigan ishlaringizni Alloh taolo hukm deb yozmadi, balki vasf deb yozdi. Amr o'zining ixtiyori bilan iymon yo'lida yurib, mu'min bo'lib dunyodan o'tib jannatga kiradi. Vasf. Zayd kufr yo'lini o'zining ixtiyori bilan tanlab, kufr yo'lida yurib kofir bo'lib oladi, do'zaxga ketadi. Bu vasf, hukm emas. Agar Alloh taolo hukm bilan yozganida Zayd kofir bo'lsin, Amr musulmon bo'lsin degan bo'lar edi. Unda do'zaxqa jannatga kirishida insonlarda ixtiyor qolmas edi. Tushundinglarmi? Bizga Alloh taolo hukm qilib yozgan ishlar qaysilar? Sariq bo'lishi, qora bo'lishi, soch qo'ng'iroq bo'lishi, silliq bo'lishi, oyog'ini razmeri qanaqa bo'lishi, xullas sizning ixtiyoringizda bo'lmagan ishlar hukm bilan yozilgan, endi sizning ixtiyoringizda bo'lgan ishlar vasf bilan yozilgan. Ya'ni siz jannatga, do'zaxqa borishlikni o'zingiz ixtiyor oldida turibsiz. Do'zaxqa boradi, jannatga boradi. İkkita variant. Qaysini tanlasangiz o'shinga borasiz. Demek jannatni o'zingiz tanlagan bo'lasiz. Shunga yarasha mukofot olasiz. Do'zaxqa boradigan yo'lni ixtiyoringiz bilan tanladingiz, do'zaxqa tushdingiz, o'zingiz ixtiyoringiz uchun javobgar bo'ldingiz. Tushunarlimi? Ya'ni bandalarga juz'iy ixtiyor berilgan bo'lib, o'sha ixtiyorlarini qaysi tarafga yo'naltirilganiga ko'ra jazo yoki mukofot oladi. Ya Amir al-Mu'minin deyapti Umar ibn Xattobga o'g'ri. Alloh taolo xolamagan ish bo'lmaydi borliqda. To'g'rimi? To'g'ri. Ha men o'g'irlik qildim. Demak Alloh shuni xolagan ekan. Allohning xohishini bajarganim uchun meni qo'limni kesasizmi? Deganida ha, seni qo'lingni kesishini ham Alloh xoladi deb qo'lini kesgan ekan. Masalan, falonchi mu'min bo'lsin, falonchi kofir bo'lsin deb buyruq bilan yozmagan. Shuning uchun Alloh taolo falonchi o'zini ixtiyori bilan mu'min bo'ladi, iymonni xolaydi, kufrni xolamaydi. Fistonchi o'z ixtiyori bilan kofir bo'ladi, kufrni xolaydi, iymonni xohlamaydi deb yozib qo'ygan. Bu insonning ixtiyoridagi narsa. Vas bilan yozgan ishlar nima? Bizning ixtiyorimizdagi hamma ishlar. Hukm bilan nimani yozgan ekan? Bizning ixtiyorimizda bo'lmagan hamma ishlar. Sizning ixtiyoringizda bo'lmagan ish sodir bo'ldimi? Sizning ishingiz qo'lda shunday ko'tarib, taqdirga tan berish, taslim bo'lish va rozi bo'lib savob olish. Bandalarni qaysi birini xohlash, xohlamasligini esa o'zining azaliy va abadiy ilmi bilan oldindan bilgan holda Lavhul Mahfuzga bitib qo'ygan. Taqdir kitobi 4-ta. Astagfirullah. Yamhullohu ma yasha'u va yuthbitu va indahu ummul kitob dedi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsani o'chiradi taqdirdan. Xohlagan narsani yozilganicha qoldiradi va uning huzurida ummul kitob bor. Taqdir kitobi 4-ta dedi ulamolar. Birinchisi, Allohning huzuridagi ummul kitob. Unda hech narsa o'zgarilmaydi. Lavhul Mahfuzda ana shu ummul kitob yakuniy kitob. Undan keyingi 3-ta kitobda o'zgarish bo'lishi mumkin, duo bilan, sabab bilan. Lekin mana shu 3-ta kitobdagi o'zgarishlarda qaysinisi bo'lishligini Alloh taolo ummul kitobga yozgan, u yerdagi o'zgarmaydi. Taqdir kitobi 4-ta. Ummul kitob, Allohning huzuridagi kitob. İkincisi, malakalarda kolidagi kitob. Buni farishtalar o'qiyotganida jinlar o'g'rincha eshitib olib, pastga olib tushar edi. Bu Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgunga qadar bo'lar edi. Lekin payg'ambar alayhissalomga vahiy kelganidan keyin nima bo'ldi? Ular eshita olmay qoldi. 3-chi kitob. Kishi onasini qornida 121 kunda bo'lganda taqdiriga bitiriladigan kitob. Oxirgisi Qadr kechasida 1 yillik taqdir kitobi. Allohning huzuridagi ummul kitobda qaysi narsani tanlashligingiz yakuniy yozilgan, u yerdagi o'zi uchmaydi. Yamhullohu ma yasha'u va yuthbitu va indahu ummul kitob. Alloh xohlagan narsani o'chiradi, xohlaganini sobit qoldiradi, ummul kitob uning huzurida. Belga chiyib qo'yish kerakgan ikki og'iz gap kerak bo'ladigan bo'lsa, siz taqdirda nima yozilganini bilmaysizmi? Bilmaysiz. Bilishingiz mumkin emasmi? Bilishingiz mumkin emas. Siz
sizga yoqmaydigan holat ustiga kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak? Shuni qilasiz. Undan keyin ham kelsa, demak shuni Alloh yozgan ekan deysiz, xotirjam bo'lasiz. Qazoy qadarga iymon keltirgan, chinakamiga ishongan mu'min ustiga biror musibat keladigan bo'lsa, chiroyli bardosh bilan, chiroyli ko'taradi shu narsani. Endi ustiga xursandchilik keladigan bo'lsa, bu narsaga haddidan oshib ketmaydi. Chunki iymoni komil, taqdirda bitilgan ish bo'ldi deydi, haddidan ham oshmaydi, tushkunlikka ham tushmaydi. Alloh taolo siz bilan bizga Qur'onda xabar bergan. Yozilgani aniq keladi. Yozilmagani aniq kelmaydi. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Zo'r e'tiqod-a? Nima bo'larkin? Qana bo'larkin? Yaxshi chiqamikin? Dehqonchilik tuzuk bo'larmikin? Jazavaga tushma birodar. Sen dehqonchiliging zo'r bo'lishiga sabab tiqil. Undan keyin kim aytgani bo'ladi? Zo'ra. Va yelkandan yuk tushgandek bo'lib xotirjam bo'lib qolasan. Lekin mehnat tiqil. Mehnat tiqil. Astadu billah. Ma asaba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Hadid surasi 22. oyat. Xoh yerga va xoh o'zlaringizga biror musibat yetsa, biz uni paydo qilishimizdan ilgari, shu musibatni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lar. Biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda, Lavhul Mahfuzga nima qilingan? Bitilgan bo'ladi. Agar qahatchilik bo'layotgan bo'lsa, ocharchilik bo'layotgan bo'lsa, zilzila bo'layotgan bo'lsa, ekin tikinlarga ofat yetishga o'xshagan musibatlar bo'layotgan bo'lsa, bir insonga kasallik yetgan bo'lsa, muhtojlik yetgan bo'lsa, farzandidan ajralib qolishlik yozilgan bo'lsa, bularni hammasi shu ishlar bo'lmay turib Allohning taqdirida yozilgan bo'ladi. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay? Yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Mo'min kishi iymoni mana shunday bir sobit bo'lsa, iymoni to'liq to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ancha muncha narsa uni qo'rqitmaydi. Ancha muncha narsaga tushkunlikka tushmaydi. Sahr bo'lmaydi, insult, infarkt bo'lmaydi. 5-6 so'm puliga kuyib qolsa. O'sha pulida chiqaruvdi nasiyaga molini, katta puli kelmay qo'ydi. Xullas bermaydigan bo'ldi. O'sha katta pulidan mahrum bo'ldi. Shat tutib qoladi-da, yuragi ushab qoladi, infarkt bo'lib qoladi, insult bo'lib qoladi. Nima deyish kerak edi? Agar taqdirga iymoni komil bo'lsa, nima deyish kerak edi? Alloh beruvdi, sinaganida alhamdulillah dedim. Endi Alloh oldi. Yana nima qilyapti? Sinayapti. Alhamdulillah deyish kerakmi? Aka, ishxonangizdan jab bo'lsa haydab yuborasiz-da. Aka, jab bo'lsa shu ishingizni olasiz-da qo'limdan. Jonim olarmi deysiz? Alloh bergan nimani yeyman? Alloh taolo rizqining bitta eshigini yopib qo'ysa, ikkinchisini ochib qo'yadi deydi, xotirjam ketaveradi va boshqalar uni xorlashlikka yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun orif zotlardan biri aytadi, kimki Alloh taoloning qadar to'g'risidagi sirini tanigan bo'lsa, unga musibatlarni yengish albatta, albatta yengil bo'ladi. Demak, Alloh yozgan ekan. Demak, Alloh yozgan ekan. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Yozilganini bilmaysiz-a endi, nima yozilganini bila olmaysiz ham. Endi seni birodar bilishing kerak bo'lgan narsa shuki, sen o'zingga o'sha musibatni yetishiga sabab bo'ladigan ishlardan uzoq bo'lishing, shu musibatga sabab bo'ladigan ishlarni qilmasliging. Ana shu sabablarni zo'r qilganingdan keyin ham shu musibat baribir kelaverdimi? Demak, Allohning taqdiridan deb bilishing kerak. Ammo hech qaysi sababini qilmasdan Alloh shuni xohlagan ekan deyishligingiz, bu Alloh taologa tuhmat qilishingiz bo'ladi. Musibatga uchraganlarga mana shu Umar ibn Xattobning so'zi taskin bo'ladi. Umar ibn Xattob aytadiki, menga biron bir musibat yetsa deydi, unda 3 ta yaxshilikni topdim. Bir musibat yetdi, u musibat bitta, lekin ustida 3 ta ne'mat bor. Birinchisi, mana shu musibat dinimda bo'lmadi. Iymonim, dinim sog'lom. Ikkinchisi, Alloh taolo mana shu musibatdan kattarog'ini bermadi.
5 so'mga kuygan bo'lsangiz, Alloh taolo 50 so'mga kuydirib qo'yishi ham mumkin edi. Uchinchisi, Alloh taolo mana shu musibat sababli menga ulkan ajrlarni beradi deydi. Muridul khayri va sharril qabihi, valakin laysa yardo bil muhali. Ya'ni Robbimiz subhanahu va taolo yaxshini ham, qabih yomonni ham iroda qilaveradi, lekin kufr ma'siyatlarga rozi emas. Biz iroda sifati haqida bahs qildik va qazoi qadar, taqdir masalasini ko'rayotgan edik. Yamhullohu ma yasha va yusbitu va indahu ummul kitob deydi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsani qoldiradi, xohlagan narsani o'chiradi, uning huzurida ummul kitob bor. Hadis shariflarda aytiladi, insonga yetgan har bitta narsa yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, avvaldan bu narsa taqdirga bitib qo'yilgan va unga yetmagan narsa unga yetishi bitilmagan. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Bugun shu narsa sizga yetdimi? Demak, yetishi yozilgan. Va mana shu qazoi qadarga bo'lgan iymonimiz komil bo'lsa, qazoi qadar haqidagi ilmimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, birodarlar, bizga juda ko'p xayriyatlar bor. Musibat kelganda uni yengishimiz, uni ko'tarishimiz oson bo'ladi. Boshimizga xayriyat kelib, mansab kelsa, davlat kelsa, bizni ishirib yuboradigan, bizni oyog'imizni yerdan ko'tarib yuboradigan ish kelsa, haddimizdan oshib ketmaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Abu Hafsdan rivoyat qilinadi. Ubodo ibn Somit roziyallohu anhu o'g'liga dedi: "Ey o'g'ilcham, o'g'liga nasihat qilyapti. Ey o'g'ilcham, to senga nima yetgan bo'lsa, senga yetmasdan qolishi mumkin emasligini va nima senga yetmagan bo'lsa, yanglishib senga yetib qolishi mumkin emasligini yaxshilab bilib olmaguningcha iymon haqiqatini ta'mini aslo tota olmaysan. Nima keldi? Bu kelish kerak edi ekan. Nima kelmadi? Bu kelish kerak emas edi ekan. Shuni tushundingmi? Demak, iymonni nimaligini tushunibsan. Chunki deydi bu sahoba, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ushbu hadisini eshitganman. Inna awwala ma khalaqallohu al-qalam. Faqala lahu uktub, qala robbi va madha aktub? Qala uktub maqodira kulli shay hatta taquma as-sa'a. Alloh azza va jalla yaratgan birinchi narsa bu qalam. Alloh taolo qalamni yaratdi va buyurdi: "Yoz." Qalam nimani yozaman dedi? Hamma narsalarning taqdirini, miqdorlarini yozgin dedi. "Ey o'g'ilcham," dedi, "men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kim ushbudan boshqada vafot etsa mendan emas degan eshitganman." Ya'ni siz bilan biz e'tiqodimizda Alloh taolo yozganidan oshiqcha narsa bo'lmaydi. Alloh yozgan narsa bo'ladi, yozmagani bo'lmaydi degan e'tiqod bo'lmasa, boshqacha tushuncha bilan vafot etadigan bo'lsa, mendan emas deyotgan eshitdim dedi. Tushunarli bo'ldimi? O'sh paytda mana qilib qo'yishim kerak edi ekan. O'sh paytda mana qilib qo'yishim kerak edi ekan. O'shunda mana bo'lmas edi. Qayoqdan bilasan? Yana qazoi qadarni ro'kach qilib ayrim odamlar o'zini dangasaligini berkitmoqchi bo'ladi. Hech narsa qilmaydi. Qo'lida hech narsa yo'q. Hayoti nochor, aytadiki, Alloh menga shu faqirlikni yozgan ekan deydi. Albatta bu qazoi qadarga qilingan tuhmat, Allohga qilingan tuhmat. Mana mushrik bo'lgan odamlar o'zlarini kufrini Allohning taqdiriga to'ngashardi. Astagfirullah. Sayaqulul ladina ashraku law sha'a Allohu ma ashrakna va la abauna va la harramna min shay. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. الله تعالى aytadi, shirk keltirgan kimsalar Alloh xohlaganida biz ham ota-bobolarimiz ham mushrik bo'lmagan va biror halol narsani harom qilmagan bo'lar edik deyishadi. Ulardan oldingilar ham to azobimizni totmagunlarcha payg'ambarlarni xuddi shunday yolg'onchiga chiqarganlar. Ayting, sizlarda bizga chiqaradigan, ya'ni bizga ko'rsatadigan ilm, hujjat bormi? Sizlar faqat gumonga ergashmoqdasiz va sizlar faqat yolg'on so'zlamoqdasiz. Qazoi qadarga iymon keltirgan mo'min odam Alloh taolo hamma narsani biluvchi ekanligini aniq biladi.
Hamma narsani Alloh yaratishligini ham aniq biladi. Alloh xohlagan narsa bo'ladi, Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi. Va Alloh hech kimga zulm qilmasligini va Allohning qilgan har bitta ishi hikmat bilan ekanligini aniq biladi. Mana endi qazo-i qadar. Inson bolasi doim kelajakda nima bo'lishini bilishni xohlagan, xohlayapti va xohlaydi. Musulmon bo'lsin, kofir bo'lsin, ertaga nima bo'lishini bilishni xohlaydi. Nima deb o'ylaysizlar? Alloh taolo mana shu ilmni siz bilan bizga bermabdi. Shu ilmni berganida bizga bu foydamidi, zararmidi? Birodarlar, Alloh bizga shu dunyoda nimani bilishimiz kerak bo'lsa bildirdi, Qur'onda, hadisda. Mana endi qazo-i qadar haqida ulamolar nima deyishgan? Qadarga iymon keltirgan har bitta musulmon kishi mo'min banda uchun, umuman banda uchun nima kerak bo'lsa Alloh bildirdi, nima kerak bo'lmasa bildirmadi deb ishonadi. Bandalardan sir tutdim Alloh ba'zi narsalarni, banda buni surishtirishligi kerak emasligini ham biladi. Ali roziyallohu anhudan qazo-i qadar haqida so'rashdi. Ali roziyallohu anhu javob berdiki, qadar qorong'i yo'l, unga qadam bosmagin dedi. Haliga so'rayotgan odam aytib qo'yoringda qadarda nimaligini dedi. Ali roziyallohu anhu, qadar chuqur dengizdir, unga kira ko'rma dedi. Boyaga odam yana xiralik qilib turib olganida, bildirib qo'yoring endi deganida, bu sahobiy javob berib aytdiki, qadar Alloh taoloning maxfiy tutgan narsasidir. Qo'y o'zingni qiynama dedi. Ibn Umar roziyallohu anhu'dan qadar haqida so'rashganida bu ulug' sahoba aytdiki, qadar Alloh taoloning chuqur kirmasliklaringizni iroda qilgan narsasidir. Alloh taoloning sizlarga ruxsat bermagan narsasini bilishga urinmanglar. Ya'ni bu ulug' sahobalar kirishma bu narsaga deyapti. Vahb ibn Munabbih aytadi, qadar to'g'risida tafakkur qildim-u, esankirab qoldim. Yana tafakkur qildim-u, dovdirab qoldim. Shunda bildimki, taqdir haqida insonlarning eng bilimlisi bu haqida savol javob qilib, bunga kirishmaydigan ekan. Taqdir masalasida eng bilimsiz odam mana shu masalada ko'p gapiradigan odam ekan. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhdan bir kishi oldiga kelib, bu kishining oldiga kelib, qadar haqida bahs qilmoqchi bo'lganida Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytdiki, qadar to'g'risida tafakkur qilish xuddi quyoshning ko'zni qamashtiradigan nuriga qarashdek gap. Kishi unga qancha ko'p qarasa, shuncha dovdirab esankirayveradi. Quyoshga hadab qaraversangiz, nima bo'ladi ko'zingiz? Ko'zingiz ko'r bo'ladi. Mana ummatni peshvolari, imomlari qazo qadar masalasida ko'p talashmanglar, ko'p bahs qilmanglar, bunga kirishmanglar deb bizga ta'lim berishyapti. Imom Tahoviy aytadi, qadarning asli Alloh taoloning mahluqotlardagi siridir. Undan biror ulug' farishta ham, yuborilgan biror payg'ambar ham xabardor emas. Chuqur ketish va u haqida tafakkur qilish xorlikka olib boradigan vosita. Mahrum bo'lish narvoni hamda haddan oshish darajasidir. U narsa haqida tafakkur qilish, fikr yuritish va vasvasaga tushishdan nihoyat darajada hazar qiling. Chunki Alloh taolo bandalaridan qadar ilmini o'rab qo'ygan va u haqida bahs qilishdan qaytargan. Alloh taolo wala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. U Alloh qilgan ishidan so'ralmaydi. Alloh taolodan nimaga bunday qilding deyilmaydi. Balki bandalar Alloh taolo tomonidan so'roqqa tutiladilar. Shuning uchun dedi Imom Tahoviy, kim nima uchun bunday qildi deb so'rasa, kitobning hukmini rad etgan bo'ladi. Kim kitobning hukmini rad etgan bo'lsa, kofirlardan bo'ladi. Ey Xudo, men senga nima yozuvdim? Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? Nima uchun meni ustimga keldi bu narsa? O'sha gap jahl chiqqanda taqdirdan norozi bo'lganingizda siz ham tilingizga chiqadi. Mana shu insonni kufrga yuborib qo'yadigan ishlardan. Chunki bir ish bo'ldimi? Demak, Alloh taqdir qildi shuni. Endi bu bo'lganidan keyin demak, Alloh shuni yozgan ekan deydi, rozi bo'ladi. Duo qadarni o'zgartiradimi, yo'qmi? Taqdirni duo o'zgartiradimi, yo'qmi? Hadislar bor. O'qisiz
qazoy qadar o'zgarmasligini siz bilan bizga bildiradi. Yana hadislar bor, o'qisiz, uni mazmunidan qazoy qadar o'zgarishligi ma'lum bo'ladi. Xo'p. Endi duo o'zgartiradimi, o'zgartirmaydimi? Taqdirni. Ana shu ikkita hadisni o'qib jamlasak, to'g'ri xulosaga kelamiz. Taqdirda birodarlar, duo qilib o'zgaradigan joy bor, taqdirda duo bilan o'zgarmaydigan joy bor. Salmon Farsi roziyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz aytdilar: "La yaruddul qado illa duo, va la yasidu fil umri illa albir." Qazoni, qadarni, taqdirni faqatgina duo o'zgartiradi, umrni faqat yaxshilik ziyoda qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari Imom Termiziydan. Endi bu hadisni qarasangiz, duo o'zgartirar ekan taqdirni. Keyingi hadis. İmam Müslim rivoyati Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamdan Amr ibn al-As'ning o'g'li Abdulloh ibn Amr rivoyat qiladi. Alloh taolo xaloyiqning miqdorlarini, taqdirlarini osmonni yerni yaratishdan 50 ming yil avval bitib qo'ygan va uning arshi suv ustida edi. Demek ikkita hadisda ikki xil ma'no aytildi. İkkita hadisning ma'nosiga ko'ra duo osmon va yer yaratilishidan 50 mil oldin tayin qilingan narsani qaytaradimi, yo'qmi degan tabiiy savol tug'iladi. Mana endi javob. Bu savolga berilgan javob quyidagicha bo'ladi. Mazkur ikkala hadis bir-biriga zid emas. Ha, Alloh taolo xaloyiqni miqdorlarini, taqdirlarini osmonlar va yerni yaratishdan 50 ming yil avval bitib qo'ygan. Uni bitib qo'yganida o'zgarish bo'lmaydi. Lekin Alloh azza va jalla ro'y beradigan ana shu narsalarga azaliy sabablarni ham tayin qilgan. Ya'ni aytdik-ku, Allohning huzuridagi kitobda hech narsa o'zgarmaydi, keyingi 3 ta kitobda o'zgaradi. Sabab: solih amallar kishini hayotini barakotli bo'lishi, umrini uzun bo'lishiga sabab. Gunoh ma'siyatlar kishini hayotidagi barakani yo'q bo'lishiga, umrini qisqa bo'lishiga, umrini bebaraka bo'lishiga sabab. Inson uni umrini barakotli, umrini davomiy qiladigan sabablarni qilsa, umri barakali bo'ladi, umri uzun bo'ladi. Agar inson umrini qisqalishiga, rizqidan baraka ko'tarilishiga sabab ish qilsa, rizqi pastga qarab ketadi. Mana shu o'rinda endi sababiyat qonunlari, duo va sababiyat qonunlari. Nima bu? Duo birodarlar iltijo, o'tinish ma'nosini bildiradi. Istilohiy ma'nosi esa banda o'zini Allohga muhtojligini, hojatmandligini izhor qilishi, Alloh taoloni hamma narsaga qodir ekanligini e'tirof qilib, foydalarni berib, zararni daf qilishini so'rashlik duo deyiladi. Duo musulmon kishining hayotidagi muhim amallardan. Chunki duo qilayotgan banda, qaraylar, Allohni borligini e'tirof qilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Allohni sahih ekanligini bilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Alloh taolo rahmati bor zot ekanligini bilyapti, shuning uchun duo qilyapti. Boyligini, har narsaga qodir ekanligini bilib duo qilyapti. Duo qilayotganda birodarlar, siz bilan biz musulmon odamni Robbisini oldida qilish kerak bo'lgan odobini qilyapmiz. Duoga bee'tibor bo'lish Alloh taolaning mana shu sifatlariga birodarlar bee'tibor bo'lish deb qaraladi. Demak, inson sababiyat qonunlarini yuzaga chiqarish kerak va orqasidan duo qilish kerak. Sababiyat qonunlarini bajaradi, sabablarni qiladi, orqasidan duo qiladi. Mana shu holatda odamlar uch xil bo'ladi. Birinchisi, bir odam sabablarni qiladi, duo qilmaydi. Sababni qiladi, duo qilmaydi. Bu Allohga nisbatan beodoblik qildi bu odam. Yerni vaqtida haydadi dehqon. Bu dedi ekdi vaqtida dehqon. Suvini qo'ydi vaqtida dehqon. Sababni zo'r qildi, lekin duo qilmadi. Bu odam Alloh taolaga nisbatan beodoblik qildi. Bu odam unga mo'l hosilni qilgan sabablari berishini gumon qildi. Ikkinchi odam. Ikkinchi odam sababini qilmaydi, duoni zo'r qiladi. Agar kim sababni qilmasdan faqat duo qilayotgan bo'lsa, dinni mohiyatini, shariatni nimaligini tushunmabdi.
mol hosil Alloh bersa bo'lar ekan, bo'lmasa yo'qmi? Sababini qilib nima qilaman? Allohdan so'ravering, berib qo'yadi deyotgan odam dinni hikmatini tushunmabdi. Qaranglar-da payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotini. U zot sallallohu alayhi vasallam hijratini olinglar, 10 dan ortiq sababni qilganlar. Xabarni maxfiy qildilar. Yuzini to'sib chiqdilar, xabarda Abu Bakrning uyiga kirib aytganda İçkariye kirip durup kızlarını taşkariye çıkarayım dedi. Eştik alışmasın dedi. Şimalge, Medine'ye karab yürüştü. Onu Canop'ya karab yürüdüler. Gordu üç gün oturdular. Izlarını yapış için Abu Bakır'ın oğlu koylarını haydap ketti. Şunca sabablarını kılıp oturdu. Kendi dua kıldı. Çünali mi? İkelası ten buluşunu ikerek. Bittesini kıladiyon basız. Siz işiz çatağı bulu orada. Bu hakkıda Sahlı Tustari Rahimahullah'ın bir acayip sözü var. Kim harakatga, sabablarga beparvo bo'lsa, sunnatga beparvo bo'pti. Kim Allohga tavakkal qilishga beparvo bo'lsa, duoga beparvo bo'lsa, iymonga beparvo bo'pti. Allohga tavakkal qilish Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hollari, ya'ni doimiy sifatlari. Kasb esa, sabablarni qilish esa u zotning sunnatlari. U zotning holiga amal qilgan kishi aslo sunnatiga beparvo bo'lishi mumkin emas. Endi 3-chi odam. Sabablarni bajaradi, Allohdan so'rab tavakkal qilib duo qiladi. Mana shu shariatning talabi. Alloh taolo har bitta ishga sababni tayin qilib qo'ygan. Masalan, shu sababni qilsangiz, natija bo'ladi. Inson chanqadi. Endi chanqog'ini qondirish kerak. Chanqoqni qondirishligining sababi suv ichish. Endi suv ichdi, chanqoqni qondirishlik sababini qildi, chanqoq qoldi. Lekin mu'min kishi meni chanqog'imni suv qondiradi deb e'tiqod qilmaydi. Shundaylami? Meni chanqog'imni suv qondiradi demaydi, Alloh qondiradi deydi. Suv nima faqat? Masalan, ana shu fe'lni Alloh yaratib berishligini dalili İbrahim Aleyhisselam'ın küldürüşü için kavmi katta gülhan yaktı, içine taşadı. Ot küldüredi mi? Allah küldüredi mi bandana? Cüde nazik cahı şöyle. Siz ot küldüredi değilsiniz. Yok, Allah küldüredi, ot sebep buladı. Su çöktüredi mi? Adamı öldüredi mi? Ya Allah çöktürüp öldüredi mi? Bana şey işler, ot bilen su, bari yok sebep ekenliğini. Allohni xohishi birinchi o'rinda turishligini Alloh taolo bizga ta'lim berib, ba'zida mana shu sabablarni xususiyatini olib qo'yadi. Ya'ni o'tga tashladi Ibrohim alayhisalom kuymadi, suvga tashladi Yunus alayhisalom cho'kmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Anas ibn Molikdan aytadilar: "Kimki rizqi keng bo'lishini va ajali kechiktirilishini xohlasa, ya'ni umri uzoq bo'lishini xohlasa, qarindosh urug'chiligini nima qilsin? O'rniga qo'ysin." Bir odam 40 yil yozilgan umri. Variant A. Variant B, sila rahimni zo'r qilsa 70 yil yashaydi. Ikkala variant ham turibdi shu yerda. Ikkala taqdirda ikkala variant turibdi. Siz shunda tanlaysiz. Qarindosh urug'chilikni uzasiz. Variant A ni tanladingiz, Alloh 40 yilda ajalingizni beradi. Endi siz variant B ni tanladingiz. Qarindosh urug', opa singil, amma xolalar ziyoratini zo'r qildingiz. Qarindoshchilikni o'rniga qo'ydingiz, variant B ni tanladingiz, Alloh 70 yil qiladi umringizni. Shundaylami? Biz bilmaymiz-da 70 yil yoki bo'lmasam 40 yil bizga umr yozilganligini. Yo bilamizmi? Bilmaymizmi? Bilmaganimizdan keyin sababini qilamiz. Demak, Alloh taolo ba'zi narsalarni yuzaga kelishi uchun unga sabablarni qoyim qilgan. Shu sababni qoyim qilsangiz, ko'zlagan narsangiz keladi. Sababni qilmasangiz, ko'zlagan narsangiz kelmaydi. Endi mana shu sabablar. Ulamolar mana shu sabablar haqida bir ajoyib gapni aytadi. Dunyoda biror narsa vujudga kelish uchun ikkita sabab bor. Bittasi his etiladigan sabab, bittasi his etilmaydigan sabab. Masalan, his qilinadigan sabab nima? Inson ko'zi ko'rib, jasadi bilan his qilib, aqli idrok qiladigan sabablar. Misol, toza havoda yursangiz, jismoniy mashq bilan shug'ullansangiz, zararli bo'lgan ovqatlarni yemasangiz, turmush tarzingiz sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bu sizi sog'lom bo'lishligingizning sabablari.
Şularda kısız, soğlan bulasız. Şimdi hız kılınmıyorken sebep ne? Sile rahim. Ne alakası var benim rızkım ya, sile rahimde. Ama halamı ziyaret kısam, apamı ziyaretini kılıp hizmetini kısam, benim ömrüm ya, rızkım ya, ne alakası var bunu? Dedi de insan aklı olmaydı. Bu insan hız kılınmıyorken sebep. Lekin sebep şu. Ammeni havarap koy, halini havarap koy, ağırıptı dese vaktim yok deysiz. Nimaga vaqtingiz yo'q? Pul topish kerak. O'sha pulingizda nimaga baraka yo'q? O'sha his qilinmaydigan sababni qilmadingiz. Agar ammangizni, xolangizni, qarindoshingizni xabarini olib, zo'r siyla rahim qilib qo'yganingizda pulingizda baraka bo'lardi. Siz unga unamaysiz. Undan ko'ra men borib ko'rgandan ko'ra nima qilaman? Bir tandir non yopaman deysiz. To'g'rimi? Undan keyin bitta klientni olib borib nima qilaman? Va aeroportga tashlab kelaman deysiz. Siz his qilinadigan sabab bilan ovora bo'lyapsiz. His qilinmaydigan sabab bor. Xo'p, men mana shu ishni qilsam, Allohning huzuridagi taqdirimda bir o'zgarish bo'ladimi degan savol tug'iladi. To'rtta kitob degan mana bu uchalasida AB variant bor. Ammo Allohning huzuridagi kitobda nimani tanlashligingiz yozilgan. Ama bu yerda yozilgani şunu tanlasın deb yozmagan. Şunu tanlaydi deb yozgan. Agar Alloh taolo şunu tanlasın desa buyruq bo'lib qolar edi. Ammo tanlaydi desa bu vasf bo'ladi. Siz o'zingiz tanlaysiz. Katabahu bil vasf la bil hukm deydi İmom Azam Fiqhul Akbarda. Uni hukm qilib yozmadi. Nima qilib yozibdi? Vasf qilib. Lekin bu Alloh taoloning mahluqotlarini yaratishdan oldin bitib qo'ygan 50 yil u yoqda bitilgan taqdirni o'zgartiradi degani emas. Buning umri qarindoshchiligini o'rniga qo'yganligi sababli ziyoda qilinadi. Agar qarindoshchiligini o'rniga qo'ymaganda qisqa bo'lardi. Birinchisi, ikkinchisi buni rizqi duo qilish sababli ziyoda qilinadi. Agar duo qilmaganda rizqi tor bo'lar edi. Sizning ishingiz nima? Ömrinizde, rızkınızda barakat buluşmak için nima iş qilishingiz kerak? Qilasiz, orqasidan duo qilasiz, undan keyin nima natija bo'lsa, roziman deysiz. Sizni tavakkulchi ekanligingizni bitta dalili ham shu. Sababni qildingiz, duoni qildingiz, endi qaradingiz, sizga yoqmagan ish bo'ldi. Alhamdulillah, bu Allohning xohishi dedingizmi? Demak, haqiqiy tavakkulchi ekansiz. Ama hammasini zo'r qilsangiz ham sababdi. Duoda qilsangiz ham sizga yoqmagan narsa sodir bo'lsa, endi yaxshi bo'lmadi endi. G'alati oldi endi, dedingizmi? Demak siz tavakkalchi emassiz. Tavakkalchi hech qachon norozi bo'lmaydi bo'lgan kuniga. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsangiz, taqdirida, taqdiringizda ikkita variant turibdi. Ikkalasi ham yozilgan. Agar siyla rahim qilsa, umri barakali bo'ladi. Ikkinchisi, agar siyla rahimni tark qilsa, umri barakasiz bo'ladi. Qaysi variantni tanlasangiz, Alloh shu variantning natijasini yaratib beradi. Alloma Taftazoniyni ushbu so'zlari bu tushunchani yana ham yaxshiroq bizga tushuntirib beradi. U kishi aytadi. Alloh taolo banda bu to'atni qilmaganida uni umri 40 yil bo'lishini, lekin agar to'atni qilsa, umri 70 yil bo'lishini oldindan bilgan. Alloh taoloning ilmiga ko'ra, mana shu to'at bo'lmaganida mazkur ziyodalik ham ro'yobga oshmasligi e'tiboridan bu ziyodalik o'sha to'atga nisbat beriladi. Shu ma'noda hamma narsa oldindan hal bo'lgan ekan, taqdirimda borni ko'raman deb qo'lidan keladigan ishni qilmasdan o'tirib olishiga hech kimning haqqi yo'q. Chunki hech kim o'zini taqdiriga nima yozib qo'yganini bilmaydi, bilishning imkoniyati ham yo'q. Endi uni biladigani nima? Bilishga imkoni bor narsasi nima? Alloh taolo yaxshi ishlarni qilishga buyurgan, yomon ishlardan qaytargan. U shuni biladi. Shunga ko'ra odam bolasi imkoniyatdan foydalanib, buyrug'ini bajarishga harakat qilish kerak. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari uzotga amalni qo'yib, taqdirimizdagi narsaga suyanmaymizmi deyishganida payg'ambarimiz aytganlar, amal qilinglar deb javob berganlar. Ali roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir janozada edilar. Bir narsani oldilarda cho'pmidi. U bilan yerga chiza boshladilar. Va aytdilarki, sizlardan biror kimsa yo'qki,
onu dozaqdagi ve cennetdagi joyi taqdirga yozilmagan bo'lsa. Yani her bir adamı cennetdagi yoki dozaqdagi joyi aniq taqdirga bitilgan birodarlar. Şunda sahabalar ya Rasulullah, onda amalni qo'yib taqdirimizdagi yozuvga suyanmaylikmi deyishdi. Yani madamki cenneti dozaqı ekanligimiz yozilgan ekan, taqdirdagi nasıl bo'ladi deb amal qilishlimi kerak bor degan ma'noda. Payg'ambarimiz aytdilar, amal qilinglar. Her kim özü için yaratılgan narsaga moslaştırılgandır. Kim saadet ahlidan bo'lsa, albatta saadet ahli amaliga muvaffaq qilinadi. Yani cenneti bo'ladigan bo'lsa, cennet amallariga muvaffaq bo'ladi bu adam. Kim baxtsizlik ahlidan bo'lsa, albatta baxtsizlik ahli amaliga muvaffaq qilinadi dedilar Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Sonra ushbu oyatni o'qidilar. Fa amma man a'ta wattaqa va saddaqa bil husna. Bas kimki zakat sadaqani bersa va Allohdan qo'rqsa hamda go'zal narsani tasdiq etsa. Shu oyatni o'qidilar. Buxoriy rivoyat. Ya'ni banda taqdirimda yozilgani bo'ladi deb amalni tashab qo'ymasligi kerak. Balki taqdirimni belgilab qo'yilganligi aniq, ma'lum, ammo qanday belgilangani menga noma'lum. Endi menga yuklatilgan vazifa nima? Taqdirga suyanib o'tirish emas. Menga yuklatilgan vazifa shariat ko'rsatmalariga amal qilish. Mana shunday tushunchada bo'lishlik kerak. Shuni taqozosiga ko'ra harakat qilib borishlik kerak bo'ladi. Sifatullohi laysat ayna zatin wala g'ayron siwahu zanfisol. 5-6 matnlar bu Alloh taoloning sifatlari haqida bo'ladigan dars. Allohning sifatlari ma'nosi Allohning sifatlari zotining ayni emas, hamda undan ajralgan boshqa narsa ham emas. Nazmi bayoni Alloh sifatlari ayni zot emas, undan ajraluvchi boshqa ham emas. Ahli sunna val jamoani e'tiqodi bo'yicha Alloh subhanahu va taoloning sifatlari Alloh taoloning ayni o'zi ham emas va Allohdan o'zga narsa ham emas. Nima degani bu? Sifatlari uni o'zi emas degani, buni bir misol bilan tushuntiramiz. Masalan, Abdurrahmon ismli odam bor. U bitta zot. Uni sifatlari bor. Ko'radi, gapiradi, biladi, uxlaydi, yeydi, yuradi. Abdurrahmon bitta zot, sifatlari bor uni. Abdurrahmon zot alohida, sifat alohida. Chunki Abdurrahmon bor paytida bu sifatlar yo'q edi. Tug'ilganida Abdurrahmon u gapirmas edi, yurmas edi, eshitmas edi, bilmas edi. Demak, Abdurrahmonning zoti boshqa, sifati boshqa. Abdurrahmon bor, sifatlari yo'q edi, keyin paydo bo'ldi. Hodis, keyin paydo bo'ldi. Demak, sifat deganda zotni o'zi deb tushunmaymiz. Sifat boshqa, zot boshqa. Bu birodarlar bandalar xususida, mahluqlar xususida shu tushuncha to'g'ri bo'ladi. Masalan, burgut ochildi tuxumidan. Zoti bor, lekin uchishlik sifati yo'q, ko'rishlik sifati yo'q. Bo'yga aytganda kuch-quvvat degan narsasi yo'q. Zot bor, sifat yo'q. Mahluqlar haqida zot boshqa narsa, sifat boshqa narsa deb aytsak bo'ladi. Endi Allohning sifati Allohning ayni o'zi ham emas, endi Allohdan boshqa narsa ham emas. Sifatlar Allohni o'zi ham emas, Allohdan alohida narsa ham emas. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samiyul basir. Alloh taologa o'xshash biror narsa yo'q. Modomiki Alloh taologa biror narsa o'xshamagandan keyin Alloh taoloning sifatlari ham biror narsaning sifatiga o'xshamaydi. Alloh taoloning sifatlari Allohdan boshqa narsa emas dedik. Ya'ni Alloh taoloning hozirda qanday sifati bo'lsa, avvalda ham shu sifatlari birga bo'lgan. Ya'ni Alloh taoloning bir sifati Alloh borligida bo'lmaganu, keyin paydo bo'ldi degan gap chiqmaydi. Mahluqotlarda bu gap to'g'ri bo'ladi. Bo'lgan sifatlar keyin paydo bo'lgan. Ama Alloh taolo bor paytida hamma sifati o'zi bilan birga bo'lgan. Shu ma'noda Alloh taoloning sifatlari Allohning o'zi ham emas, lekin Alloh taolodan boshqa narsa ham emas. Endi Allohning sifati Allohning o'zi emas, lekin undan boshqa narsa ham emas. Bu mavzu nima keragi boradi?
Bandana bu masalaga kirishlikka haqqi bormi? Agar banda bu sifatlari haqida bas qilsa, haddidan oshib ketgan bo'lmaydimi? Mana bu Sirojiddin O'shini biz o'qiyotgan Badul Amoli asari 800 yildan o'tibdi yozilganiga. 800 yildan beri musulmonlarning qo'lida mo'tabar bor o'qilyaptimi? İnşallah Allah kabuliyatını yozganligini belgisi bu. Hop şu kitobga yozilibdimi? Demek şu narsa kerak edi. Olimlar özlerden özleri to'qib chiqarib olgan yo'q bu masalani. Ana şu kitob yozilgan davrda va undan avvalgi davrlarda Alloh taolaning sifatlari haqida bas qilib, noto'g'ri tushunchalarni tarqatayotgan oqimlar paydo bo'lgan. Hozirda bor bo'lganda ham. Ana shularga raddiya o'laroq ularni aytayotgan ta'limotlari noto'g'ri ekanligini tushuntirishlik uchun nima bo'ldi? Ulamolarimiz majbur bo'ldi mana shu mavzuni ochishlikka. Demak, ulamolar Allohning sifatlari qanday ekanligi haqidagi bahsni o'zlaridan o'zlari o'ylab topib chiqib gapirgan emas. Boyindaqa ahli sunnani aqidasiga hujum qilayotgan, buzuq aqidani tarqatayotgan oqimlar paydo bo'lganda javob berishlik uchun bu mavzuni ochishgan. Aslida bu masalaga bunchalik urg'u berishigining sababi Alloh taoloning sifatlarini hodis degan toifalar chiqdi. Hodis degani yangi degani. Yangi paydo degani. Yangi paydo bo'lgan degani maxluq degani. Masalan bizda qanaqa sifatimiz bo'lsa birodarlar u hodis. Yangi paydo bo'lgan. Ya'ni biz o'zimiz hodismizda. O'zimiz yangi paydo bo'lganimizdan keyin sifatlarimiz ham yangi paydo bo'lgan. Endi agar Alloh taoloning sifatlarini Allah'tan başka narsa desa, bularını mahluk deyişlikke doğru keler edi. Mahluk bo'lgan narsa Allah taoloning sifat bo'lmaydi. Allah taolodan başka hamma narsa hodis. Nima degan ekan hodis degani? Yangi paydo bo'lgan mahluk. Agar Allah taoloning sifatlarini Allah'tan başka alohida narsa deyiladigan bo'lsa, Allah'ın sıfatlarını hadis, yangi paydo bo'lgan mahluk deyişimizge doğru keler edi. Allah taolonun zatı da biron bir narsani o'zgarishi mümkünmez. Adam aleyhisselam Allah taolo yarattı cennette. Meyveni yeme dedi. Bana seni düşmanin dedi. Adam aleyhisselam yeb koydu, ibliske itaat kıp koydu. Endi savol. Adam aleyhisselamı Allah taolo yaratmasdan turup, shunda ish qilib qo'yishini bilarmidi, bilmasmidi? Agar kim Alloh taoloning ilmiga ilm qo'shiladi, Alloh taoloning ilmida bir o'zgarish bo'ladi, Allohning sifatlarida biror bir yangilik bo'ladi desa dindan chiqadi. Alloh azza va jalla iblisni sajda qilmasligini ham bilgan. Odam alayhissalom iblisni fitnasiga uchrab qolishligini ham bilgan. Siz bilan bizni qiladigan har bitta ishimizni bilgan. Alloh uchun hech narsa yangilik emas. Demak, Allohning sifatlari Allohning o'zi emas va alohida Allohdan boshqa narsa ham emas. Sofollayor bobomiz mana shu masala haqida Savotil Ojizin asarida shunday deydi. Subutidir oning 8 sifati, sifati zoti emas va na g'ayri zoti. Ya'ni Alloh taoloning subuti sifatlari 8 ta bo'ladi. O haqida aytadi bu bobomiz. Hayotu, ilmu, qudrat, ham basar, sam, irodayu kalom, takvin, ey sham. Ya'ni ey sham degani ey o'g'ilcham, ey chirog'im degan ma'noda. Allohning subuti sifatlari hayot, ilm, qudrat, basar, ko'rish, sam, eshitish, iroda, xohlash, kalom, gapirish va takvin, paydo qilish. Mana shu sifatlari Alloh taoloning subuti sifatlari deyiladi. Mazkur sifatlar aqoid kitoblarida quyidagi nomlar bilan atalgan. Maoni sifatlar, zoti sifatlar, subuti sifatlar. Zoti sifatlar deyilganda asosan 7 ta sifat tushuniladi. Subuti sifat deyilganda ana shu 7 ta sifatga bitta qo'shilib, takvin sifati qo'shilib 8 ta deyiladi. Zoti sifatlari hayot, qudrat, iroda, ilm, kalom, sam, basar. Bu Alloh taolaning zoti sifatlari. Endi 8-inchisi qilib turib paydo qilish, yaratish, takvin sifati ham qo'shib aytiladi. Moturidiylarning takvin qudratdan alohida sifat deb hisoblashiga quyidagi ma'nodagi oyatni dalil qilishadi. Astagfirullah. Innama qawluna li shay'in idza aradna an naqula lahu kun fayakun.
Agar biz bir narsaning bo'lishini iroda qilsak, unga bo'l demog'imiz kifoya. Bas o'sha narsa bo'lar. Allohning sifati Allohning ayni o'zi ham emas, endi Allohdan boshqa narsa ham emas. Masalan, Abdurrahmon ko'radi. Abdurrahmon eshitadi. Abdurrahmon gapiradi. Gapirish deganda Abdurrahmonni tushunmaymiz-da. Bu sifat u. Ko'rish desa Abdurrahmonni tushunmaymiz-da. Demek zot boshqa, sifat boshqa deganimizda to'g'ri. Bu mahluqotlar haqida to'g'ri. Mana shu o'rinda Alloh taolaning sifatlarining adadi, sanog'i haqida ham ulamolarimizning ikki xil so'zi bor. Birinchisi, Alloh taolaning sifatlarini har bittasi alohida sifat deyishadi. İkinci sözde Alloh taolaning barcha sifatlari bitta sifat deyishadi. Alloh azza va jallaning hamma sifatlari bitta degan ulamolar bu gaplarini quyidagicha tushuntirishadi. Aytishadiki, sifatlar faqat ta'siri va nomlari jihatidan sanaladi. Aslida esa hammasi bitta yagona sifatdir. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته